Assalomu alaykum, aziz ustozlar, murabbiylar. Bugungi 1-oktyabr ustozlar kuni bilan men sizlarni chin qalbimdan tabriklayman. Ustoz deganda qo'limizga ilk bor qalam olishdan boshlab, toki oliygoh darvozasini bitirib chiqib ketgunimizgacha shu davrda, shu yo'lda bizni qo'limizdan yetaklab katta hayotga yo'naltirgan insonlar, ulug' insonlar ko'z oldimizga keladi. Men to shu bugungacha bosib o'tgan hayot yo'limda menga Tangri duch etgan har bir ustozimdan chin ko'nglimdan minnatdorman. Ularni oldida boshim to yerga tekkungacha ta'zimdaman. Ustozlar bo'lmaganida biz hech birimiz o'zimiz yetib turgan darajaga yeta olmasdik. 1-oktyabr ustoz va murabbiylar kuni. Haqiqatan ham ustozni o'xshatish qiladigan bo'lsak, qorong'ida qolganimizni shamchiroqqa o'xshatish mumkin. Chunki yorug'likka chiqishimizga sabab bu ularni shu'la sifatida yorug' yo'lni ko'rsatishga bir o'xshatsa bo'ladigan hayotimizdagi eng munosib insonlar. Ustoz bu bizning ota-onalarimiz. Ustoz bu maktabimizdagi o'qituvchilarimiz. Ustoz bugungi kasbimizda yo'l-yo'riq ko'rsatgan hayot yo'liga u yoki bu tanbehi bilan tavsiyasi bilan, dakkilari bilan, bergan mehri bilan, ilmi bilan bugungi maqomimizga, bugungi kunimizga yetib kelishda sababchi bo'lgan har qanday insonlar borki, bu sizni bizning hayotimizda ustoz. Hayotda har bir inson borki, unga ustoz kerak. Eng birinchi ustozlarimiz avvalan bor ota-onalarimiz. Keyin maktabda birinchi alifboni o'rgatgan ustozlarimiz, karra jadvalni o'rgatgan ustozlarimiz. Hayotda har bir soha borki, ustoz ko'rmagan inson har maqomga yo'rg'alar degan bir naql bor. Har bir joyda ustoz ko'rish kerak. Ustoz shogird an'analari menimcha bizning yurtimizda juda yaxshi rivojlangan. Shuning uchun bu bayram bilan hamma barcha ustozlarni tabriklaymiz. Umrlari uzoq bo'lsin. Qilayotgan mehnatlarining rohatini bu dunyoda ham, oxiratda ham ko'rish hammalarga nasib qilsin. Men ustozim Shayx Rahmatulloh Termiziy. Bu inson haqiqatan meni hayotimni tubdan o'zgarishga sababchi bo'lganlar. Nafaqat meni, juda ham ko'p shogirdlari bor. Va shu imkoniyatdan foydalanib, shu insonga men yurak-yuragimdan, qalbimdan minnatdorchiligimni izhor qilmoqchiman. Ustoz, men sizni yaxshi ko'raman. Alloh sizni panohida asrasin. Hamma ustozlarim hayotimda qanaqangidir ozgina bo'lsa-da, meni yuksalishimga, men hayotim yaxshi bo'lishiga hissasini qo'shgan kimiki bor, men sizlarni yaxshi ko'raman. Kasb bayramingiz muborak bo'lsin. Ustoz murabbiylar kuni muborak bo'lsin. Har doim mana shu yoshlarni, farzandlarimizni, insonlarni to'g'ri yo'lga, hidoyat yo'liga, yaxshilik yo'liga, mehr, muhabbat, oqibat yo'liga tarbiya qilishda Alloh sizlarga kuch-quvvat bersin va sizlarga munosib shogird bo'lishlik bizga ham nasib qilsin. Hamma-hammangizga ajizlar, bizni ko'rayotgan millionlab ustozlarga kasb bayramingiz muborak bo'lsin. Har doim izzatda yuring, hurmatda yuring. Har doim mana shu yaxshi niyatda tarbiya qilayotgan farzandlaringiz, o'quvchilaringiz, talabalaringiz, shogirdlaringiz yuzlaringizni yorug' qilsin. Bayramingiz muborak bo'lsin. Дорогие наши учителя, наставники, тренера, разрешите от всей души поздравить вас с праздником, пожелать вам всего самого хорошего. И я лично хочу выразить свою благодарность за то, что вы в нас вкладывали столько души. И это сейчас вместе со мной идет всю мою жизнь. Поэтому пожелать вам хочу терпения, здоровья, счастья и побольше улыбок на ваших лицах. Азиз устозым, сизни касб байрамингиз билан табриклайман. Aslida sizni haqingizni ado etish uchun butun umrini sarflasak ham kam. Boringizga shukr. Sizni faxringizga munosib bo'lishga butun umr harakat qilamiz. Bayram muborak. Assalomu alaykum aziz ustozlar. 1-oktyabr ustoz va murabbiylar kuni bilan barcha o'qituvchilarni, ustozlarimizni chin qalbdan tabriklaymiz. Biz nimagaki erishgan bo'lsak, barchasi sizlarning duolaringiz, mehnatlaringiz va xizmatlaringiz samarasidir. Ushbu sharafli kasb sohiblari bo'lgan ustozlarimizni boshida ko'tarib yuradigan xalqning bir vakili bo'lganimdan juda ham xursandman. Hurmatli ustozlar, Allohim umrlaringizni uzoq hamda barakali qilsin. Oilalaringizga tinchlik, xotirjamlik olib kelsin. Har doim shogirdlaringizni kamolini, farzandlaringizni baxtini ko'rib yuring. Bizni go'zal O'zbekistonimizda, bizni yangi O'zbekistonimizda
faoliyat ko'rsatib kelayotgan, astoydil mehnat qilib kelayotgan bizning qadrli ustozlarimiz, murabbiylarimiz. Sizlarni 1-oktyabr o'qituvchilar va murabbiylar kuni bilan chin qalbimdan tabriklayman. Shogird sifatida. Juda ham ko'p ustoz do'stlarim bor. Maktablarda, oliygohlarda, bog'chalarda dars beradigan. Ularni faoliyatini qanchalik mashaqqatli ekanini juda ham yaxshi bilaman. Hammangizga Alloh uzoq umr, sihat salomatlik, xonadoningizga tinch totuvlik bersin. Ilmingizni bundan ham ziyoda qilsin. Qadri baland bo'lib yuring hamisha. Sizlarni boringlarga shukr. Hamisha bor bo'linglar. Katta rahmat. Hamma ustozlarimizni 1-oktyabr kuni nafaqat ta'lim berayotgan ustozlarni, balki de har qanday industriyada qaysidir insonga ilm berayotgan bo'lsa, shularni hammalarini 1-oktyabr kuni ustozlar kuni bilan chin qalbimdan tabriklayman. Umringiz uzoq bo'lsin va qilayotgan ustozligingiz, shogirdlarga berayotgan ilmingiz barakatli, manfaatli ve unumli bo'lsin. 1-oktyabr ustoz ve murabbiylar kuni munosabatidan barcha mamlakatimizdagi o'qituvchilarimizni chin yurakdan tabriklamoqchiman. Umringiz uzoq bo'lsin, shogirdlaringiz, o'quvchilaringiz baxtiga sog'-omon bo'ling. Bugungi kun munosabati bilan barcha ustozlarimizni qishlog'imdagi Oltinko'l tumanida tahsil olgan, chuqurlashtirilgan maktabdagi, undan tashqari boshqa oliy ta'lim muassasalaridagi ayni payt meni ko'rib turgan va ko'rishga imkon topa olmagan bo'lsa-da, g'oyibona men bilan har doim didorlashib turadigan ustozlarimizni bayram bilan muborakbod etaman. Har doim sizni qadrlaydigan shogirdlaringiz ko'paysin, ularning ortidan yuzingiz har doim yorug' bo'lsin. 1-oktyabr ustoz va murabbiylar kuni bilan barcha ustozlarimizni, barcha shu ta'lim tizimida ish olib borayotgan murabbiylarimizni tabriklayman, ishlariga omad tilayman, shu ta'lim berishda charchamasliklariga tilakdoshmiz.